Ayollarni erkaklardagi haqlaridan yana biri, erkaklar ayollarni ayollik e'tiboridan, yashash tarzidan kelib chiqib, ularga vaqtida hazil mutoyiba qilib, ba'zi bir ko'ngil xushi ishlariga sharoit yaratib berishlari kerak deyiladi. Bu ham ayollarning erkaklardagi haqlaridan hisoblanadi. Bu işte dalil hujjat qilib Rasuli Akram alayhissalotu vasallamning o'zlarining holatlari bayon qilinadi. Oysha onamiz aytadilarki, bir kuni Rasuli Akram alayhissalotu vasallam bilan yugurish poygasi o'ynadim. Yugurish poygasida men o'zib ketdim. Keyin vaqt o'tib, men bir oz go'sh yig'ib semirganimda yana poyga qilaylik dedilar-da, poygada u kishi o'tib ketib, haligi bilan bir bo'ldi dedilar, degan hadis bor. Demak, Rasululloh 60 dan oshgan kishi, Oysha onamiz yosh 15, 16, 17 yoshli bo'lishlari mumkin. Mana, demak, shu ayollarini ko'nglini bir xursand qilish, ayolligini e'tiboridan bir ko'ngil yozish maqsadida mana shu ishni qilgan ekanlar. Yana Oysha onamiz aytadilarki, bir kuni uyda o'tirganimda shovqin suron ko'tarilib qoldi. Keyin taraqa turuq bo'lib qoldi. Rasululloh Oysha bu yoqqa kel, mana uni qaragin dedilar. Yugurib chiqib borib qarasam, bir habashiy ayol doira chorib qo'shiq aytyapti. Atrofida o'yinga tushishyapti. Keyin borib, men deydi, jag'imni Rasulullohning yelkalariga qo'yib tomosha qildim. U kishi bo'ldimi, to'ydingmi desalar, yo'q deb turaverdim. U o'yinni tomosha qilishdan ham meni Rasulullohning oldidagi qadrim borligidan xursand bo'lib turar edim deydilar. Ana shu holat davom etib turuvdi. Hazrati Umar kelib qoldi deydilar. Hazrati Umar kelib qoldi, hammasi tum taraqoy bo'lib qochib ketdi. Haligi habashiy ayol doirasini tagiga qo'yib o'tirib oldi yerga. Rasululloh kuldilarda insu jinni shaytonlari Umardan qochdi, yurendi uyga kirib ketdik deb, uyga kirib ketdik deydilar. Mana shunga o'xshagan, demak, holatlar Rasul Akram alayhissalotu vasallamning o'zlarining hayotlarida bo'lganlar. Oysha onamiz o'zlari rivoyat qiladilar. Savdo onamiz radhiyallohu anha qiziq-qiziq gapiradigan kishi bo'lganlar o'zlari. Har zamonda shunaqa qiziq gaplardan gapirib, Rasulullohni kuldirib ham turardilar. Ana shunga o'xshagan, demak, rivoyatlarni qator-qator keltirilgan. Nubuvvat xonadoni xonimlari kitobida o'qisalaringiz, bir qanchasi kelgan shu Oysha onamizni, nimalarida, Savdo onamizni haqlaridagi boblarda mana shu narsalar kelgan. Demak, erkak kishi shu ayolni ayolligini bilib, mana shunaqa ba'zi bir shariat qoida qonuni doirasida, shariatda ruxsat berilgan chegarada shularni qilsa, demak, kerak. Ya'niki, lozim narsalardan. Endi shu bilan birga ulamolarimiz ta'kidlaydiki, mana shu, demak, hazil mutoyiba, kulgi, ko'ngil xushi narsalarda erkak kishi mo'tadil bo'lishi kerak. Juda siqib qatirib ham qo'ymaydi, juda oshirib, haddidan chiqarib ham yubormaydi. Mo'tadillikni, demak, qasd qilinishi kerak deyiladi. Shuningdek, nafaqada ham. Nafaqada juda qisib ham qo'yilmaydi, juda isroq tarziga ham o'tib ketilmaydi, balki o'rtacha yo'l tutiladi. Iqtisod bilan yaxshilik hammasiga yetarli qiladi, lekin haliga faxrga, manmanlikka, xo'ja ko'rsinga, isrofga o'tib ketilmaydi. Shuningdek, rashk ma'nosida ham. Rashk degani sherikligi yo'q narsani bir odam boshqadan qizg'anishini rashk deyiladi. Demak, musulmon erkak ayolini rashk qiladi, lekin bunda ham haddan oshib ketmasligi kerak. Me'yorida bo'lish kerak. Juda rashk qilmaslik kerak ekanini tashab ham qo'ymaydi,
rashk qilish kerak deb qatirib ham yubormaydi. Demak, mu'tadil bo'lishi taklif qilinadi. Mana shu demak, erkaklardan ayolga bo'ladigan munosabatda talab qilinadigan omillardan hisoblanadi.